O'sha mag'lubiyatdan kerakli xulosa chiqarib olgan hamyurtimiz va umid qilamiz, chiroyli g'alabasi bilan barchamizni xursand qiladi. Jigar qismiga yaxshi zarbalar yo'llayapti klinch holatidan turib Bahromjon. O'sha klinch holati davom etyapti hali ham. Aylanib chiqib ketsa bo'ladigan vaziyat, mana imkoniyat bo'ldi endi Bahromjon. Ha, mana shunday tarzda. Menimcha aylanib chiqmasa ham yetarlicha talofat yetkazyapti raqibga mana shu holatda turgan bo'lsa. Mana bunday, mana shunday tarzda aylanib o'tish kerak. Baribir vaziyatni o'z tomoniga og'dirish kerak, Shohrux. Unday talofat baribir faollik Abdul Fahadga yozilaveradi. Chunki pozitsiya nuqtai nazaridan u qulayroq. Endi esa Ro'ziyev yanglishmasam mana bunday nazorat uchun anchadan buyon ballar berilmay qo'ygan. Jang parterga ko'chadimi? Yo'q. Hozircha bermayapti Abdul Fahad. Albatta, bu uslublardan ehtiyot bo'lish kerak, gilyotinalardan. Hozir takedownga Bahromjon harakat qilyapti va bir oyoq deyarli yerda. Bu holatda zarbadan ehtiyot bo'lish kerak albatta. Oyoqlarni ushlaganda yuz ochiq bo'ladi. Mana takedown amalga oshadimi? Oshdi. Oxiriga yetkaza oldi. Gard holati. Mana endi asta-sekin zarbalarni yo'llayversa bo'ladi. Nazoratni yaxshi amalga oshirgan holda, ha, tanaga, boshga. Hozircha yaxshi himoyalanyapti Ozarbayjon vakili. Qulflab olgan. Agar qo'lini chiqarib olsa, mountga o'tishga harakat qilmoqda, lekin qarang, oyog'ini uzunligi qo'l kelyapti Abdul Fahadga. Yaqin masofada hozir zarbalar yo'llanyapti. Ikkala jangchi ham harakat qilyapti zarba berishga. Ha. Bir qo'lini qulflab olishga harakat qilyapti Ro'ziyev, lekin bermayapti hozircha Abdul Fahad. Mana shunday tarzda, ha, kerak. Mana shunday zarbalar kerak. Bahromjon Demak, aktivlik so'rayapti referi. Hozir stoykaga qaytaradi agar mana shunday davom etadigan bo'lsa jang. Bosh qismiga ham ko'raylik zarba. Hozir lekin to'g'risi juda stoykaga qaytaradigan holat bo'lmadi menimcha, chunki harakat qilayotgan. Albatta, nega bunday qarorga keldi referi? To'g'risi men tushunmadim. Zarbalar bor edi. Tizza zarbasi, mana bu yerda yana bir harakat takedownga, lekin soniyalar kam. Iloji boricha kuchni tejash kerak bu yo'lga. Ha, kuchni teng taqsimlash lozim. Va shu pallada birinchi raund o'z boshlanyapti do'stlar. Oson jang bo'layotgani yo'q albatta hamyurtimiz uchun. Hujumga o'tdi. Ehtiyot bo'lish kerak. Side kick. Yaxshi zarba. Umuman olganda jarohat yetkazuvchi zarbalar o'sha hisobida tusha topligida menimcha top 3 da turadi. Ian Gerri bilan Shavkat Rahmonovni jangini ko'rgan bo'lsangiz, aynan mana shunday zarbalar qiynagandi. Shavkat Rahmonovni aynan mana shunday zarbalar 3 yilga safdan chiqardi, umuman kamar da'vogarligidan chiqarib yubordi va UFC reytingidan o'chirib yuborildi. Va mana shu aynan side kick zarbasi haqida gap ketyapti. Qanchalik xavfli ekanligini menimcha sezyapsiz. Bizda esa allaqachon boshqa epizodlar boshlangan. Hozir pozitsiya uchun kurash, Bahromjon ustunlik qilishga harakat qilyapti. Backmountga o'tib ketishga harakat qildi, lekin bermayapti. Tan olish kerak, yaxshi himoyalanyapti Abdul Fahad. Endi Bahromjon bermasligi kerak. Ha, albatta. Ularni ushlab olgan hozir. Qo'llarini yechishga harakat qilyapti. Ah, ah, so'nggi pallada ushlab qoldi Abdulfahad. Mana endi to'la to'kis takedown Abdulfahad hisobiga yozilyapti. Bahromjon harakat qilyapti albatta chiqib olishga. Albatta endi tabiiyki Bahromjonda kuch ko'proq ketadi, chunki u ham himoyalanishi kerak, ham chiqishni o'ylashi kerak. Abdulfahad esa shunchaki zarbalar berib raqibni nazoratda ushlasa bo'lgan. Mana endi referiga e'tibor qaratamiz, do'stlar. Mana shunday vaziyat. Qulflab oldi Ro'ziyev. Turib olishga ham yaqin keldi, lekin o'xshamadi baribir. Mount holatiga o'tib ketmasa bo'lgani. Deyarli oyoqqa turishga yaqin turibdi Bahromjon. Menimcha, turib olsa kerak. Albatta oyoqqa turib olish kerak. Biroz harakat qilsa turib keta oladi. Menimcha, hozirgi pozitsiya ham o'zi yomon emas endi. Yotgandan ko'ra yaxshiroq pozitsiyaga chiqib bo'ldi. Bo'ldi mana. Ana endi 1-1 referidan endi rozimiz. Demak, jang stokaga ko'chyapti, do'stlar. Ha. Oldi qo'l. Ro'ziyev. Yana kurashga o'tyapti Ro'ziyev. Lekin biroz stoykada jang o'tkazgani ma'qulmidi degan fikrdaman. Raqibni o'zi kurashga otilyapti ko'pincha. Shu sababdan menimcha baribir otiladi degan zaylda birinchi men qilib qo'ya qolay shu takedownni dedi Bahromjon. Yaxshi vaziyat. Bir oyoqni tutib olgan. Lekin takedowndan himoyasi yomon emas. Abdulfahadni ko'rinib turibdi bu. Ha. Bermadi hozir Bahromjon, raqib takedownga harakat qilib ko'rgan. Mana endi tizza zarbasini bersa bo'ladi. Lekin bunday qarorga kelgani yo'q. Berdi. Albatta. Yo'q. Oh, biroz taqiqlangan zarbani berib yubordi-da. Biroz taqiqlangan zarbani berib yubordi. Ko'ramiz qanday qaror qabul qilinadi. Agar jarohat jiddiy bo'lmasa, menimcha unchalik jarohatbop zarba bo'lmadi. Adashmasam 2 marta berib yubordi. Yo'q, bir marta shu noqonuniysi bir marta bo'ldi, qolgani qonuniy. Ko'ramiz, barchasi joyida bo'lsa, jangni davom ettira olishini bildirsa, jang davom etadi. Agar o'sha Pyotr Yan Aljo Sterling jangini yodga olsak va raqib og'ir ahvoldaman degan bahonani qilsa, balki yo'q, menimcha turyapti ozarbayjonlik jangga tayyor. Faqat bizdan bal olib tashlanmasa bo'lgani desam mana. O'sha haligi bir ogohlantirish berilsa ham bo'ladi. Yaxshi, kuchli low kick Ro'ziyev. O'ng qo'l Abdulfahad. Oldinga boryapti, zarbalar bilan oldinga boryapti. Seriyalarni amalga oshiryapti Abdulfahad. Uppercut zarbalarini ko'rdik, anchagina xavfli yo'naltirildi, lekin Ro'ziyev ko'ra oldi ushbu zarbani. Oldinga boryapti. Mana ikkilik zarba Ro'ziyev. Ha. Bal ochko olib tashlangani biroz ko'ngilni xira qildi, to'g'risi. Ikkinchi raund start bo'lyapti. Takedownga darhol harakat qilyapti. Bermaslik kerak. Yaxshi, mana bunday tarzda. Tizza zarbalarini ishga solgan holda oyoqni ishdan chiqarsa bo'ladi. Yaxshi vaziyat, ajoyib, ajoyib uslub mount. Bahromjon muvaffaqiyatni davom ettirish kerak. Bitta oyog'ini o'tkazib oldi. Mana endi ikkinchisi bo'g'ish uslubiga o'tib ketadimi? Hozircha bermayapti Abdulfahad. Qo'llarini ushlab olgan, ikkala qo'lni ham, va raqibni o'tgan safargidek og'darib yubormoqchi. Bermaslik kerak mana shu vaziyatda. O'tgan safar Bahromjon qolib ketgandi raqibni tagida. Shu safar o'tkazib olmaslik kerak. Yaxshi. Yaxshi. Har holda vaziyatni boy bermadi. Mana endi bo'g'ish uslubiga o'tib ketyapti. Yo'q, biroz qiyin bu holatda, biroz qiyin. O'sha raqib ham bildi, qanday uslubga o'tayotganini. Albatta. Qarshi uslub ishlayapti. Tura olyapti Abdulfahad. Tura olyapti. Anchagina jismoniy tayyorgarligi yaxshi ekanligi ko'zga tashlanyapti. Ammo mana shu raundning boshi bizga menimcha yaxshi boshlandi. Shubhasiz. 1,5 daqiqa. Yaxshi, mana shunday zarbalar kerak. Davom ettirish kerak Ro'ziyev. Hali bor, hali bor. Hali 3 daqiqa bor. Bahromjon kuchni teng taqsimlash kerak albatta. Oyog'ini chiqarib olish kerakda Shohrux shu yerda. Chiqarib oldi ham. Mana shu vaziyatdan chiqib ketish kerak o'zi umuman. Iloji bo'lsa ajoyib tarzda, ajoyib tarzda vaziyatni o'z tomoniga og'dira olyapti. Ha, charchadi Abdulfahad ham. Hozircha zarbalar bersa bo'ladi. Yaxshi, mana shunday zarbalar. Ham merfislar ham kerak. Ha, mana shunday zarbalar. Demak, Abdulfahad referiga qarab qo'ydi, noqonuniy zarba beryapti degandek qildi, lekin yo'q, hozircha referi hammasi joyida dedi. Mana endi nazoratni boy bermaslik kerak. Mana shunday zarbalar ketma-ketligini davom ettirish kerak, nazoratda ushlab turish kerak. O'sha Xotambek Boynazarov hamda Tahir Abdullayev jangini ko'rgan bo'lsangiz, aynan mana shunday tarzda g'alabaga erishgan edi. Shunchaki nazorat qilib, shunchaki zarbalar yo'llab, juda ham qiyin jangda chempionlik kamarini o'ziniki qilib olgan edi Boynazarov. Mana shunday vaziyatda hozir. Yaxshi, yaxshi himoyalanish pasaydi Abdulfahadda. Nazoratni yaxshi amalga oshiryapti. Ha, mana shunday bermaslik kerak. Yana orqasiga o'tib olish kerak. Bo'ldi. Ortiqcha harakat kerak emas. Muhimi qonun qoida buzilmasa bo'lgani. Mana shu ball olib tashlanmasligi muhim. Chunki bu raund 100% yutyapti Bahromjon va agar hakamlar qarorigacha boradigan bo'lsa, aniq hakamlar qarori bizning foydamizda bo'ladi. Yo'q, bek mountga o'tmasdan shunday nazoratni amalga oshiraverish kerak. 1,5 daqiqa vaqt qoldi. Yaxshi, Bahromjon. Raqib ham o'zi anchagina motivatsiyasi menimcha o'chib qoldi, chunki harakat biroz pasayyapti. Shu qarshi hujumga bo'lgan. Anchagina kuch yo'qotdi-da baribir Shohrux. Kuch endi ikkala jangchi ham yo'qotdi, faqat ulardan biri g'alabaga harakat qilyapti va bu Bahromjon ekanligi bizni quvontiradi albatta. Ha, so'nggi daqiqa o'tib boryapti do'stlar. Kardio birinchi planga chiqadigan vaziyatlar do'stlar. Demak, по мнению судей, объявляется боевая ничья. Jangyor Durra. Ha, do'stlar. Ha, do'stlar. Yuqorida aytilganidek, demak, shu 8 degan raqamni shu bekor yozishgan ekanda. 9-9 qo'yilganda Bahromjon yutgan bo'lardi, lekin 8 aynan bizga durang olib keldi.